Abbos qani? Kech qoldimi? Kech qoldimi? Ha, qaytar dunyo, qaytadi javobini aytadi. Hoz keladi. Nega kech qolding? Nega kech qolding deb mazza qilib urishaman. Musiqa chalmaysizlarmi? Qani musiqa chalinglar. Azimjon? Nega kech qolding? Bilasanmi? Operatorlar, rejissyorlar, sozandalar, hatto men ham seni kutyapman. 5 daqiqa kech qolding, shuni bilasanmi? Yo'q. Ha. Men kech qoldimmi? Boshqa kim kech qolardi? Rejissyorlardan ham, operatorlardan ham, sozandalardan ham so'ra. Men 1 soat oldin shu yerda edim. Sen o'zing 6 daqiqa 34 soniya kech qolding. Nega kech qolding? Insofing bormi sen bola? Qachon odam bo'lasan? Xo'p, salomlashib olaylik. Seni deb asabim buzgim kelmayapti. Assalomu alaykum qadrdon teletomoshabinlar. Assalomu alaykum bizning muxlisimizga aylanganlar. To'ppa to'g'ri. Azimjon, musiqa psixologiyasi haqida senda ma'lumot bormi? Ko'chada yuradigan bolada qaydan ma'lumot bo'lsin? Albatta bor. Oldiroq chiqib gapirchi. Xo'sh. Musiqa psixologiyasi odamni tinchlantiruvchi, davolovchi xususiyatlarga ega. Xo'p. Yanachi. Bo'ldi. O'qiganmiz. Yo'q, eshitganman. Men nafaqat eshitganman, ko'rganman, o'qiganman kitobdan. Xo'p. Bu teletomoshabinlarga ham qiziq bo'lsa kerak? Albatta. Agar Azimjon, sen g'amgin, haligi o'zingni yaxshi his qilmayotgan bo'lsang, g'amgin musiqalarni eshitmagin, battar qilish mumkin ekan. Ha, tushunarli. Shu uchun telefoningga sho'x musiqa qo'yasan. Ha? Kayfiyatingni ko'tarib, mazza qilib o'ynaysan. Ana. Ha, tushunarli. Kolorundan ham foydalansa bo'ladimi? Kolorundan foydalansa bo'ladimi? Iha, battar bo'l. Aziz yurtdoshlar, Azimjon ukoldan qo'rqadi. Qo'rqmayman. Nima? Og'riydi-da. Qachon ketdim bo'lasan Azimjon? O'zi bugun musiqa haqida gapirib qolibsiz. Biror bir mashhur san'atkorni taklif qildingmi? Men faqat mashhurlarni taklif qilaman, nima deysan? Ozodbek Nazarbek? Yo'q. Alisher Fayz? Yo'q. Ha, Shodiq Xon. Ha, yo'q. Ayol kishi, ayol kishi. Lola. Yo'q. Shahzoda. Yo'q. Rayhon. Xullas topolmading. Xo'p, bugungi mehmonimiz. Xo'sh. Ham aktrisa, ham xonanda, ham boshlovchi, ham sportchi. Xullas universal ijodkor. Kim? Zarina Panizomiddinova, marhamat. Zarina opa, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum Zarina opa. Bu yerga kelguncha qiynalib qolmadingiz degan umiddaman. Chunki biroz avval ham shu studiyaga tashrif buyurgan ekansiz. Endi qiynalmadim, chunki meni o'zimga ham qiziq bo'ldi, chunki MTV Show Kids'da ishtirok etmaganman. Ha, to'g'ri, mana MTV Show Kids'da birinchi marta ishtirok etdingiz. Omadingiz bor ekan. Bu ko'rsatuv ishoning tarixda qoladi. Men bu gapimga 100% javob beraman. O'zi bizdek bo'lajak aktyorlar bilan suhbatlashish qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Hayajonlanmang. Qo'llarni qarab qaltirayapman. Kechiringmi? Hayajon yo'q-a? Men sizlarni ko'rib hayajonlanib ketdim. Ay, rahmat. Oyog'ingiz og'rib qolmadimi? Yo'q. Meniki og'irdi, endi o'tiray. Rahmat, joyingizni egallang. Oy Zarina opa, yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Charchab qolmadingizlarmi? Yo'q, sizlarga mehmonlarni kutib charchamadik. Bu sizga choy. Menga o'xshagan shiringina choy. Rahmat. Bu sehrli choy. Buni ichganingizdan keyin o'zingizdan o'zingiz xayollar paydo bo'lib, bizga rostini gapirib yuborasiz. Xayolingizdan nima o'tayotganini bizga gapirib tashlaysiz. Buncha shirinsizlar. Rahmat. Boshlandi. Zarina opa, har bir davrni o'ziga yarasha zavq shavqi bor, to'g'rimi? Mana shu siz katta bo'layotganingizda qaysi musiqalarni eshitib katta bo'lgansiz? Masalan, yoki lampadan kelasi qo'shilganimi? Endi men katta bo'layotganimda ko'proq shu
chetel qo'shiqchilarini, qo'shig'ini eshitib katta bo'lgan. Yo, hozir demayapman. Siz katta bo'lib. O'sha paytda, ha, o'sha paytda katta bo'layotgan paytimda Timotini eshitardim. Hammaning qizlarida bo'lgan ekansiz. Bizdan ko'ra ancha omadli ekansiz, chunki sizning zamoningizda endi zamonaviy qo'shiqlar endi rivojlanayotgan bo'lgan. Bizning zamonimizga kelib, 1 2 3 4 sonini ohangga tushirib uni qo'shiq qilib aytishyapti. Eng muhimi, bu qo'shiq hit darajasiga yetib bormoqda. To'ppa-to'r. Uyamaylar, Zarina, qarang. Ruscha so'zni olib, o'zbekcha qilishyaptimi yoki o'zbekcha so'zni olib ruscha qilishyaptimi, men shunga tushunmadim. Da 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 da. Da da deyaptimi? Da deyaptimi? Lekin qo'shiq hit bo'ldi. Hit bo'ldi. Biz tengi bolalar hammasi da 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 deb yurdi ko'chada. Otasi esidan chiqib da da daga ketib qolgan miyasi? Endi bu da-da-da men o'ylaymanki aslida shu so'zni oxirgi qo'shimchasi. Ha. Endi shunaqa to'g'ri-da. Yo'l qilishgan odamlarga yoqdi. Yoqdi. Hozirda serqirra ijod qilmasa bo'lmaydi, to'g'rimi? Ko'zga ko'rmayapti. Shu siz qanday ijod qilyapsiz? Yaqinda million jamoasida chiqdingiz. Bu odamlarni kuldirish unchalik osonmi? Desangiz hi-hi deyishdimi? Nima? Shunchalik osonmi? Million jamoasida chiqib, odamlar oldiga chiqib, bitta ta'zim qilsangiz hamma qarshi chalyapti. Endi o'tdi, meni muxlislarim bo'lgan. Albatta, biz ham sizni muxlisimiz. O'shanga mana ko'zlaringiz quvonib ketdi meni ko'rib. Xuddi shunaqa tomoshabinlarning ham ko'zi quvondi. Sizni ham ko'zingiz quvondi, shirin ekansizlar deysiz. Men ham muxlislarimni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. To'ppa-to'g'ri. Qaysi ishlarni qila olmayman deb o'ylaysiz? Masalan, men tank hayda olmayman deb o'ylaymasmi, jon? Men tank hayda olsam kerak. Nimaga? Bilmadim, hech tasavvur qila olmaganman o'zim tank haydayotganimni. Nima bo'lganda ham astoydil niyat qilsang, albatta amalga oshadi. To'ppa-to'g'ri, niyati to'g'ri qilsa hammasi bo'ladi, to'g'rimi, Zarina opa? Albatta. Siz qaysi ishlarni qila olmayman deb o'ylaysiz? Masalan, rejissyorlik, rassomchilik. Rassomchilik. Rassomchilikni yoshligimdan, ammo yoshligimda qiziqqanman rassomchilikka, lekin qo'limdan kelmagan, chizolmayman, o'xshamaydi. Umuman chizolmaysizmi? Masalan, oddigina gulmi yoki uychami? Yo'q, chizolmayman, lekin shu o'xshamaydi. Chiroyli chiqmaydi. Qiziqchilik, xonandalik, so'z ustasi, sportchilik. Qaysi birini ustunroq ko'rasiz? Bu yerda hozir 4ta etilgan keling, 5-sini qilamiz. Kino aktrisalik. Aktrisalik. Aktrisalik ustun qo'yasiz, to'g'rimi? Albatta. Tushunarli. Siz mana shu menimcha ijodingizni boshlarda Yo'l bo'lsin filmida suratga tushgansiz, to'g'rimi? O'shanda necha yosh bo'lgansiz? 16. 16 yoshingizda birinchi filmmi yoki boshqa? 16 yoshimda birinchi filmda rol ijro etganman. 15 yoshimda klip bojalari jiyda gullaganda klipida chiqqanman. Bahor kelib, hozirda 30 yoshdasiz. Shu paytgacha nimalarni topdingiz, nimalarni yo'qotdingiz? Ko'p narsa bo'ldi. Nima desa bo'ladi? Endi hozir bu MTV Show Kids bo'lganim uchun odam qanaqa javob berishni ham bilmayapti. Jiddiylashib ketsam, jiddiylashib keta olmayapman. Keta olmaysiz ham endi, shirin paylarni o'tkazib. Nima desa bo'ladi? Ko'p narsa topdim. Mana aktrisa bo'ldim, ijodimda yangiliklar bo'ldi, o'sish bo'ldi, rivojlanish bo'ldi. 30 yoshimgacha farzandli bo'ldim. O'g'lim 11 yosh, sizlarning tengdoshingiz. Nima desa bo'ladi yana? Men o'ylaymanki, 30ga kirib juda ham ko'p narsaga erishdim. Demak, mana shu 16 yoshingizdan to 30 yoshingizgacha 14 yil, to'g'rimi? Mana shu 14 yilda ijodingizda yoki hayotingizda qandaydir o'zgarishlar bo'ldimi? Endi ijodimda faqat o'sish bo'ldi, lekin hayotimda albatta o'zgarish ham bo'ldi. Otajonimni yo'qotdim, to'rilib oldim. Xudo rahmat qilsin. Eng yomon, eng katta yo'qotish shu bo'ldi mani hayotimda. Eng katta. Qolgan narsa faqat hayotimda faqat yutuqlar bo'ldi qolgani va men o'ylaganimdan ham ko'proq yaxshiliklarga erishdim. Yulduzlik kasalligiga qanday qaraysiz? Yulduzlik kasalligi yaxshi qaramayman. Yulduzlik kasalligiga uchrashish kerak emas inson, chunki bu narsa yaxshilikka olib kelmaydi.
yaxshilik yo'qmi? Chunki bu narsa, men o'ylaymanki, vaqtinchalik. Bugun ijod bor, ertaga yo'q. O'shaning uchun hamma narsaga shunchaki qarash kerak. Sizda shu holat kuzatilganmi hech yulduzlik kasaliga? Endi o'zingiz birlab bilmasdan yoki muxlislaringizni ko'yin ranjitib qo'yish? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Shu bir taxminan 15 daqiqa oldin shu narsa bo'ldi. Qachon? Mana chiqdingiz, liftdan chiqdingiz. Assalomu alaykum desam, to'g'ri qarab va alaykum dis. Anima sizni yoningizga kelib, sizni o'pib, quchoqlab, va alaykum assalom assalom deb tanimagan bo'lardim. Men siz salom berdingiz, men Ali oldim. O'shaning uchun hozir hijmat ko'ziga qarab, va alaykum assalom deb qo'ysa bo'ladi-ku? Sizga qaradim, balkim ko'rmagandirsiz siz. Qarang, siz yulduzlik kasaliga uchrabsiz, chunki men sizni aynan sizga qaradim, chunki ovozingiz juda ham baland. Jarangdor. Siz salom berdingiz, men sizga ahamiyat berdim, va alaykum assalom dedim va kulib o'tib ketdim. O'zimni aldash. Endi kechirasiz, sizni quchoqlab o'pib qo'yamadim. Chunki sizni birinchi marta ko'rib turibman. Mayli, Zarina opa. Mana shu ijod bilan hayot bir taroziga o'xshaydi, to'g'rimi? Siz uni qanday ushlaysiz? 52 50 mi yoki boshqacha san'atni ustunroq qo'yib yoki hayotni ustunroq qo'yasizmi? Men shaxsiy hayotni ustunroq qo'yaman. Shaxsiy hayotingizni ustunroq qo'yasiz. Ijoddan ko'ra. Tushunarli. Ishimizga sizga beriladigan ssenariylarni onangiz o'qib berar ekanlar, rol tanlashingizda ham onangizni hissalari ko'p ekan. Shu gap rostmi? Albatta, chunki uyimizda doim men onam bilan maslahatlashaman. Onam ssenariyni o'qinglar. Agar menga tasdiqlab bersalar, yaxshi, o'ynasam bo'ladi, o'qib ko'rsalar, o'shanda o'qib ko'raman. Bo'lsa vaqtimni ham ketkizib o'tirmayman. Zarina opa, masalan, ssenariy onangiz yoqib sizga yoqmasa-chi? Bunaqasi bo'lmagan. Tushunarli. Biron bir ish qilsangiz, mana shu oxirgacha boraman deb qilasizmi yoki o'rtada qandaydir muammolar chiqsa, sal chetga surib boshqa ish bilan shug'ullanasizmi? Nimadir bilmadim endi. Asosan o'zi ish boshlasam, oxirgacha olib borishga harakat qilaman. Lekin bir xillada ko'zim yetmasa, o'rtada to'xtatib boshqa ish boshlayman. Ha, tushunarli. Xo'p. Bir intervyuingizda kecha Azimjon bilan ko'rdik, opangiz bilan film olmoqchi ekanligingizni aytdingiz. O'sha film qanday ketmoqda? Olinyaptimi, olinmayaptimi? U film biz boshlamoqchi edik, ssenariy bor, lekin hali to'xtab turibdi. Chunki hali ssenariy ustida ishlash kerak. Men o'zimni ishlarim ko'payib ketdi, o'shaning uchun hali bu mavzuni to'xtatib turamiz, lekin albatta kelajakda amalga oshiramiz. Tushunarli. O'zi u film nima haqida, sir bo'lmasa? Endi hayot har doimgidek shu sevgi, muhabbat, lekin sal boshqacharoq ko'rsatilgan hamma narsa. Xo'p. Onalar eng yaqin dugona bo'lishadi, to'g'rimi? Sizni qandaydir muammolaringiz bo'lsa, onangiz bilan maslahatlashasizmi yoki boshqa bir inson bilanmi? Ko'proq kim bilan maslahatlashasiz muammolaringizni? Onam bilan, faqat onam sirdoshim. Tushunarli. Keling, endi bir bolaligingizga qaytsak. Jajji Zarina Nizomiddinova qanaqa muhitda katta bo'lganlar, qanday sho'x bo'lganlarmi? Endi birinchi o'rinda Mahmadini bo'lmaganman. Juda ham kattalarni hurmat qilganman. Nima desa bo'ladi? Naqa erkak bo'lmaganman, lekin farzand, 3-chi farzandman oilada. Eng kenjasiman. O'zim shunaqa bo'lish kerak, shu xislatlar bo'lish kerak edi menda. Lekin nimagadir menda shu xislatlar bo'lmagan, bilmadim nimaga. Hamma yoqda maqtov eshitishgan, har doim yaxshi ko'rishardi. Mehmon kelsa ham uyga o'sha mehmonga qanaqadir iltifot qilib yoqishga harakat qilardim. Bilmayman, negadir shu narsa bor edi menda. Va shu nima desa bo'ladi? Og'ir bosiq yaxshi qiz bo'lganman. Yoshligingizda qo'shiq ham aytgan ekansiz, to'g'rimi? 4 yoshimdan qo'shiq aytganman, chunki adam O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shahboz Nizomiddinov, endi sizlar bilmasangiz kerak, Yanla ansambli asoschisi. Va dadam bilan yoshligimdan qo'shiq kuylaganmiz va 4 yoshimdan O'zbekiston haqida qo'shiq aytganmiz. O'sha O'zbekiston qo'shig'ini hozir aytib bera olasizmi, bir yoshlikni eslab? Voy, naqoratidan bo'lsa. Voy, esimda ham. Xolingiz boshqa qo'shiqlar. Yo'q, o'sha esimda boshi azginasi. Muncha ham chiroylisan, aziz vatanim. Bodomdek ming ko'z bilan sevar badanim. Sensan avval ohim, sensan sevganim. Jonim, yurak qonim, hatto
Toshu tanam bir butun holidan bari seniki. Shu. Qoyillar sizga. Siz bolaligingizda tanti erka bo'lmaganman dedingiz. Tanti erka qizlar o'zi sizga yoqadimi? Yo'q. Na qiz, na bolalar menga yoqadi. Bunaqa o'g'limda ham sal bor shu narsa, lekin ko'rib turibsiz, men darro urush beraman va to'g'rilayman bu narsani. Hech e'tibor bergan bo'lsangiz, maktabda 3 toifali qizlar bo'ladi. Birinchisi aqlli, odobli, doim baholarni 5 ga yopadigan, xullas aqlli qizlar, tushunyapsizmi? Ikkinchisi esa og'ir bosiq, maktab kelib ketgan bilmasdan, o'z bilan o'z gaplashib yuradigan, qaliysan, yaxshi, o'zingcha zo'r. Uchinchi toifali qizlar o'g'il bolalar bilan gaplashadigan, do'stlashadigan, ya'ni birinchi dars kelib, ikkinchi dars yo'q bo'lib qoladigan. Siz qaysi biriga yaqinroqsiz? Endi men o'zimcha, endi maktab davrlari boshlangandan keyin, shu 2-chi, 3-chi sinf boshlangandan keyin sal fe'l-atvorimda o'zgarish bo'lgan. Qanaqasiga? Sal shohroq bo'lganman, sal. Va endi ja unaqa shu ham deya olmayman, chunki eslayman hozir dugonalarim qizlar bo'lardi. O'sha qizlar bilan nima desa bo'ladi. Hech ham onamlarga gap eshittirmaganman maktabda. Va 5 ga o'qirdim, lekin 5-chi sinf, 4-chi sinflardan keyin shu sal 4 ga tushib qoldi, chunki men ham musiqa maktabida o'qiganman, Uspenskiy nomli musiqa maktabida o'qiganman va shu asosan shu chalish, mana men bolalar bilishadi. Asosan shu chalib, vaqtim shu bilan o'tardi ko'proq. Demak, bekorchi emasdingiz? Yo'q, hattoki 3 oylik ta'tilda ham faqat shu pianino chalardim. Ona bo'lib onani qadriga yetasan deb opalarimizni, onalarimiz kuyishadi, to'g'rimi? Mana siz ham ona bo'ldingiz. Farzand tarbiyasi yaxshi bo'lyaptimi? O'g'lingiz ismlari nima? O'g'lim ismi Temurxon. Temurxon. Nima desa bo'ladi? Endi o'g'limni tarbiyasi yaxshi bo'lyapti menimcha. Endi boya aytib ketdim. Xatolilar bo'lsa, yoki qattiq qo'lmisiz? Kerak paytda erkaliman, kerak emas paytda endi kerak paytda ozgina qattiq qo'lli ham qilaman. Chinarli. Endi sahnamizga jajji bir qizimiz bor. Ismlari Lazizaxon. Hozir agar qarshi bo'lmasangiz, o'sha qizchani sahnamizga taklif qilamiz. Nega degan savol tug'iladi? Hozir o'zingiz ko'rib olasiz, maylimi? Musiqa sadolari ostida Lazizaxonni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizga 10 savol beraman. Bering, tayyorman. Faqat uni tezkorlik bilan aytishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Birinchi savolim. Siz kampir bo'lishdan qo'rqmaysizmi? Assalom. Yo'q, qo'rqmayman, aksincha. Qarish, qariya bo'lish Endi siz aytgandek kampir bo'lish hammaga ham nasib qilmaydi. O'shaning uchun ilohim shu narsalarga yetishinglar. Sizni xafa qilib qo'ygan odamni kechira olasizmi? Kechiraman. Kechirimli bo'lish kerak. Uchinchi savolim. Telefoningizni o'chirib yura olasizmi? Men telefonimni o'chirib faqat kechki payt o'chirib uxlayman. Kunduzi yo'q. To'rtinchi savolim. Oxirgi marta qachon yig'lagansiz? Oxirgi marta kecha yig'ladim. Iye? Nimasi? Qanaqa? Sabab? Sir bo'lmasa, kino ko'rib. Nalaymiz bu? Film. 5-chi savolim, o'g'lingizni katta bo'lganda kim bo'lishini xohlardingiz? Futbolist bo'lishini xohlayman, lekin endi bilmayman. Ko'ramiz, o'zi tanlagan kasb egasi bo'ladi. Sizni yoqtirgan so'zingiz qaysi? Meni yoqtirgan so'zim bilmayman, endi ko'p so'zlarni yaxshi ko'raman. Ayting, assal. Voy, shakar. Buncha shirinsiz. Siz qaysi ertakni bilasiz? Ertakki qaysi ertagi? Ham ko'p ertagi bilaman. Yaxshi ko'rgan ertagimi? Shuni bering. Marozka bo'lsa kerak. Marozka. Marozka. Sizni kimdir chiroyli deganmi?
siz o'zingiz aytdingiz. Albatta, albatta. Aytishgan. Sizga o'xshagan shirin-shirin qizlar hayotda ko'rmunchi chiroylisiz. Orqaga qaytish yo'l borganda qaysi paytga qaytadingiz? Bolalikkami, yoshlikkami? Yoshlik davrlarga. 10-chi savolim. Mendagi shirin qizingiz bo'lsa, qanday erkalardingiz? Nech marta erkaladim u hozir. O'shnaqa erkalardim. Asalim, shakarim, navotim deb erkalardim. Chiroyligim, oppog'im. Va oxirgi savolim, maktabdagi o'rtoqlaringiz bilan salomlashib turasizmi? Endi maktabdagi o'rtoqlarim bilan yo'q. Hozir ko'rishmayapmiz. Umuman aloqa yo'q, lekin albatta uchrashib qolsak bir-birimizdan taniymiz va ismlarni salomlashamiz. Albatta, ismlarim. Men bitta dugonam bilan shu maktabdan beri o'rtoqmiz, haligacha aloqam bor. Uni ismi Nigora. Qolganlari bor edi: Diyora, Kamola, Oydin, juda ham ko'p edi. Chinarli. Zarina, bas sizni charchatib qo'yganim yo'qmi? Yo'q, charchatmadingiz. Yana savollaringiz bo'lsa zo'r bo'lardi. Qolganini biz davom ettiramiz. Unda sizga bitta topshirma aytsam maylimi? Mayli. Oy, tez boyvachani kiptaskan bag'aliga. Militsiyaga kelib qaysi birni kuni o'chiradi? Yonib ketgan birdi. Kelasi ham. Kambag'aliga ham, boyvachaniki ham. Kelasini o'chirishga harakat qiladi. I. Tafa vadiz militsiyaga ot o'chirishma. Voy. Voy, tutdi mani bu kichkina. Mantiqiy savol ekan. Ha. Nimagadir o't o'chirish degani boshini eshitdi. Assalom. Zarina opa, mani savollarim ham tugadi. Endi bekor tugadi. Mazah kuldiryapsiz. Ko'rsatuvim sizga yoqqan bo'lsa, albatta kelib turing. Xo'p, yana kelaman. Zarina opa, hozircha xayr. Layzaxonni kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, MTV Showcase davom etadi. Bugun bizga a'lo kayfiyat ulashayotgan Sabo cholg'u ansambli. Va Kamaliddinov Abbos. Rahmat. Yana Ahadov Azimjon. Voy, rahmat. Va bizni savollarimizga to'g'ri aniq javob berayotgan Zarina Panizomiddinova. Tartaklar. Zarina opa, zerikmayapsizmi? Yo'q, men to'g'risini aytsam, mana bolalarimizga qarab negadir ko'zlarim quvonib ketyapti. Shunaqa darajada. Yo'q, gapimda emas, shunaqa. Endi biz MTV show o'sha kattalar bilan bo'ladigan soniga ko'p kelganman. Shu kattalardan kam chalishmayapti. Juda chiroyli bolalarimiz. Qoyil qoldim, to'g'risi. Zarina opa, savollar bilan qiynab qo'ymadi, aziz sizdan. Yo'q, yo'q. Yaxshi. Savol bilan tutdi meni oxirida. Har bitta odamning bolalikda shiori bo'ladi. Sizning shioringiz qanday? Hozirgacha shioringiz qanday? Masalan, Abbos, seniki qanday? Doimo birinchi bo'l, birinchi bo'lmasang yo'q bo'l. Meniki doim olg'a qadam bos. Yo, to'g'risi bilmadim. Endi o'ylab ko'rmaganmisiz? Hech ham bo'lmagan ekan unaqa narsa, lekin har doim menda bitta odat bor. Hayotda shu nimaki, misol uchun taqdir hammamizda har xil. Va hech kim bilmaydi hayotda u insonni nima kutayotganini oldinda. O'shaning uchun men o'zim xayollarimga kelmagan narsalar bo'ldi. Shu mana boya aytdik, shu yoshga yetgunimcha juda ham ko'p narsalar bo'ldi. Hattoki o'zim bilmagan, o'zim xayolimga kelmagan bir xillarda bo'ladi. Bunaqa qilaman, bunaqa qilaman degan niyatlar, lekin umuman boshqa narsalar bo'ldi. O'sha voqealardan so'ng men shu narsani tushunib yetdimki, umuman oldindan shunaqa har doim sharoitga moslashib, o'sha sharoitdan kelib chiqib, qanaqadir xulosaga kelib, hayotda to'g'ri qadamlar bosish. Lekin unaqa bo'lish, bunaqa bo'lish degan narsa hech qachon bo'lmagan ekan. Tushunarli. Har kuni 3 soatlab fitness zallarida mashq bajarar ekansiz, shu gap rostmi? 3 soat, 2 soat. Hozir 2 soat bo'lib qoldi.
kelajakda ish qilib, aktrisalikni tashlab, haligi bodybuilding bo'lmaysizmi? Endi aktrisalik, yo, bodybuilder bo'lmayman. O'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydi. Ha. Kelajakda baribir ham sportni tashlamayman, chunki sport bu sog'liq garovi, baribir odam bu narsaga kirsa, chiqib ketishi qiyin bo'ladi. Shuning o'zimizga ham foydali. Lekin aktrisalikdan kelajakda baribir ham o'rnimizga boshqalar keladi. Bu narsani to'xtatib bo'lmaydi. O'shaning uchun baribir ham vaqt o'tib sport bilan ko'proq shug'ullanadigan bo'lib qolsam kerak. Tasavvur qilamiz, bu yerda Zarina opa, bu yerda Mike Tyson. Kim yutadi deb o'ylaysan? Zarina opa, haligi gap bilan jim qilib qo'yinglar Mike Tyson. Endi Mike Tyson sportchi-ku. Va aktrisa ma. Endi sport ma o'zim uchun, sog'lig'i uchun shug'ullanaman. Aktrisalik bu kasb. A Mike Tyson'ni bu sport bu uni kasbi. Tushunarli. Zarina opa, mana shuncha xizmat safarlarida bo'lasiz, to'g'rimi? Oilangizga qanday vaqt ajratasiz? Xizmat safarlarida men ko'p bo'lmayman, asosan uydaman, bolam bilan, farzandim bilan, farzandim tarbiyasi bilan shug'ullanaman asosan. Chunki aktrisalik bu nima desa bo'ladi? Unaqa bizda filmlar unaqa yillab olinmaydi. Ha, to'g'ri. O'shaning uchun syomkamiz bo'ladi. Syomka tugagandan keyin yana farzandim bilanman. O'shaning uchun farzandimga yetarli darajada vaqt ajratyapman. Bizning ko'rsatuvimizga kelgan mehmonlarga bizning sovg'amiz bo'ladi. Bu sovg'a sahna ko'rinishi. Bizlar bir mavzu tanlaymiz, siz esa improvizatsiyangizni sinab ko'ramiz sizni. Aktrisalik mahoratingizni ya'ni. Abbos har doim oila mavzusiga to'xtalar edik. Bugun sal boshqacharoq. Siz sut qaymoq sotadigan opasiz. Biz esa uyda sizdan kelib qatiq olib ketdik. Qatiq aynigan chiqdi. Lekin siz bizdan pulimizni ham qaytarib bermasligingiz kerak, qatiqni ham qaytarib olmasligingiz kerak. Ha, bizni aldabsizlar, qaytib uyga jo'natib yuborishingiz kerak. Tushunasizmi? Qiyin bo'lmaydimi? Endi qanaqa bo'lar ekan, hech ham o'ynamagan, mayli qilsin. Ana, endi shu kiyitsa o'rganasiz endi. Assalomu alaykum, kenaya. Va alaykum assalom. Kenaya? Men bergan qatig'ingiz achigan chiqdi. Qani? Qani? Mana. Qani? Qarang. Hech ham achmagandi. Oyimiz urishib qaytarib yubordi. Yo'q, yo'q, bolajonim achmagan, achmagan. Mana qaranglar, mana hamma xatolarim, hammasi yaxshi. Mana hillab ko'ringlar. Mana hillab ko'ringlar, hammasi yaxshi. Buni bugun sog'ilgan bo'lsa kerak. Yo'q, bu ham. Hozir sog'ib keldim. Xo'p, ivitam keldi. Ichmadi, pulimizni qaytarib bering. Yo'q, yo'q, qaytarib bera olmayman. Hech bo'lmas 2000 so'm bering. 5000 so'mlarga hamma joyini to'rmayolar. Zan aldadingiz. Voy, a bu magazindagi qatti emas-ku. Bu o'zim sigir sog'ib. Hamma yaxshi biladi sigir qanaqa sog'ishimni. Sigir sog'ib, qatiq ivitib. O'zim o'z qo'llarim bilan sizlarga olib keldim. Sizlar mana oldinglar. Endi sotilgan mahsulot qabul qilinmaydi. Mayli, pulimizni qaytarib bermasangiz ham, mash ichib ko'ringchi, achigan emasmaganmi? Xillamay iching. Mazami? Kire, yoqdimi? Achigan-ku. Zo'ru. Yur, oyimiz bilan kelamiz, o'g'il. Voy, bu tabiiy, tabiiy bilan gaplashadi. Yur, oyim chaqir. Zarina opa, shartni qoyilmaqom qilib bajardingiz. Navbatdagi shartimiz asosiy shart. Filmlarga olingan soundtracklar bo'ladi, to'g'rimi? Biz qaysi filmligini aytamiz, siz esa uni soundtrekini aytishingiz kerak, qarshi bo'lmasangiz. Bilarmikanman? Maylimi? Marhamat, o'rtaga. Men sizga yordam beraman. Yordam beramiz. Agar esingizda chiqib qolganingiz. Bunday bo'lsa, birinchi film Mahallada Dudu gap filmi. Voy, hoz-hoz bilaman buni. Yaxshilab eslaymiz. Sizni eslamaysizmi? Yo'q. Esimdadir balkim, hozir kelmayapti. Nima bo'lganda ham ohangini aytib berdilar. To'g'ri. Keyingi filmimiz Maftuningman filmi. Maftun bo'ldim, maftun bo'ldim, jondan aziz.
Bola sizni qarab. Xo'p, tangalik bolalar. Buni bilsangiz kerak. Ay, tangalik bola. Doston Bey Life kim oladi yo? Shugina. Yo, yo. Doston Bey. Tulpor, tulpor, tulpor. Beladan. Ha, to'g'ri. Masxara bos filmi. A, uni bilmasam kerak. Ye, qo'shiqni aytsam hozir esla olasiz. Kim o'ynagandi masxara bos? Masxara bosda qarang, men sizga qo'shiqni eslataman. Atirgullar ochdi, chiroy. Barbi esla olmadim. Qara, qo'shku billur saroy. Eslaganmiz? Yo'q. Ha, afsus, men chinor ostidagi duel. Chinor ostidagi duel. Otasi uchun duelga chiqadi-ku. Esimda bu film, lekin soundtrack qanaqaligi esimda. Bosh qanaqa edi? Engillagan yoshlik chog'imda. Qoyil, to'g'ri topdingiz. Qozim aytdi. Sevginator. Qo'g'irchoqma. Ha, ana topdingiz. To'g'ri. Keyingi film Fatima va Zuhra filmi. Ay na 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 ay shunaqami? Rep shunaqa edi. To'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Bilib ko'rishmagan bu kinoni. Yana bir. Yana bir film Qora ko'z filmi. Qora. Voy, bilmayman. Begona man endi senga qora ko'zim. O'zim o'ynaganman. To'g'ri, to'g'ri. Shu ichidan ham oldik. Xo'sh, bu bilan menga qilgan. Romeo va Julietta. Turururu. Endi u filmda ko'pida soundtrackla qaysi birini aytdikin? Nigoram bor, Shohruxxon. O'shani aytdingmi? Nigoram. Na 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 na. Na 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 na. Na na. Shunaqa deyman. So'zi esda bo'lmasa ham. Ohangini to'xtatdi. To'g'ri. Shartimiz tugadi. Ajoyib suhbat uchun sizga rahmat aytamiz. Endi esa majburimiz xayrlashishga. To'g'ri. Lekin xayrlashishdan avval bizni sizga atab qo'ygan ajoyib sovg'alarimiz bor. MC Shoki esa siz uchun. Marhamat, qabul qiling sovg'alarimizni. Onamla ko'rsalar juda ham xursand bo'larlar bu suratni. Bu yerda necha yosh bo'lgansiz, taxmin aytasizmi? 1. 1 yosh? Haligi rasmga oladiganlar qora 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 o'ncha deyishmaganmi? Kameraga qaramaysiz. Endi bilmadim shu. Onajonim juda ham go'zal ayollar. Menimcha juda ham xursand bo'larlar shu suratni ko'rib. Chunki juda chiroyli tushganlar. Onamlarni juda yaxshi ko'raman. Bilan yana suhbatlashamiz deymiz, yana suhbatlashamiz deymiz. Vaqt chegaralangan, shuni tushunamanda. Xomiylarimiz Kids Madi bolalar kiyim do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'zingiz asrang, biz ko'rishamiz. Xayr. Marhamat. Eng zo'r sovg'a.